kollej dasturchili, sizlar bilan Farrux developer. Bugun Javascript asoslarini ikkinchi darsini boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz qulay muhit tayyorlash bo'ladi. Ya'ni biz Javascript asoslari kursini o'rganishimiz uchun o'zimizga qulay muhit tayyorlab olamiz. Albatta o'zi hammani qulay muhiti bo'ladi, lekin eng keraklilarini aytib o'taman. Birinchi navbatda bizga bu kursni o'rganishimiz uchun kompyuter kerak bo'ladi. Kompyuter turlari haqida o'tgan darsda men gapirib o'tdim. Sizlar o'zingizlarni xohlagan kompyuteringlarni ishlatsanglar bo'ladi. Qani bo'lmasa boshladik. Endi kursni qanaqa qilib o'rganamiz? Kompyuterimiz bor. Endi bu kursni video orqali qanaqa qilib o'rgansak bo'ladi? Qanaqa o'rgansa samarali kechadi? Birinchi navbatda bizga o'tadigan kodlarimizni kompyuterimizda video orqali takrorlab, ortimizdan yozib borasizlar. Barcha yozilgan kodlarni yaxshilab birinchi o'rganib chiqiladi va o'rganib chiqilgan kodlarni hammasini o'chirib tashaladi va mustaqil ravishda yana boshidan videoga qaramasdan keyingi safar yoziladi. Birinchi safar videoga qarab, ikkinchi safar videoga qaramasdan yoziladi. Ana endi yaxshilab buni videoga qaramasdan yozilgan kodlarni ham o'rganib chiqiladi va tushunilgandan keyin daftarga hammasini ko'chirib qo'yiladi. Bu yo'l orqali biz kodlarni juda ham yaxshi o'rganamiz va esimizda qolishi ham juda ham oson bo'ladi. Ana endi bizga Javascriptda kod yozishimiz uchun bir qancha kod yozadigan kod editorlar kerak bo'ladi. Hop, kod editorlarni turlari ko'p. Biz aynan bittasini ishlatamiz va ularni turlarini sanab o'taman. Uni Visual Studio Code, Sublime, Atom, WebStorm kabi turlari bor. Hop, sizlar agar oldin ishlatgan bo'lsanglar, o'zingizlarni kod editorlaridan foydalansanglar bo'ladi. Agar ishlatmagan bo'lsanglar, men bilan bir xil kod editor foydalaninglar. Hop, men kurs davomida Visual Studio Code ni ishlataman. U juda ham qulay va menga juda ham yoqadi. Va uni ustiga tekin ham. Keling endi kod editorimizni ko'chirib olamiz. Buning uchun brauzerga kiramiz. Bizga Visual Studio Code dedim, qisqartirib VS deyiladi. Kode download deymiz. Shu so'zni yozganimizdan keyin bizga Google mana saytlar taklif qiladi. Birinchi sayt mana code.visualstudiocode.com. Shu saytga kiramiz. Hop, mana download qiladigan joylari chiqib keldi. Bizda ko'plada Windowsga shu yerda bosasizlar. Hop, Linuxga bu yoq tarafi, Macga bu yoq tarafi bosasizlar. Hop, bizga Windowsga kerak, shu yerda bosasiz. Mana boshda ko'chirishni boshlaydi. Men уже ko'chirib qo'yganman. Hop, sizlar ko'chirib bo'lganingizdan keyin ustiga 2 marta bosamiz. Bizda narsalar so'raydi. Next deb bosib ketaveramiz. Keyin oxirida install so'raydi. Installni bosganimizdan keyin kompyuterimizga o'rnatib qo'yadi. Hop, o'rnatgandan keyin mana bu yerda kelamiz pastga va i deb yozsak, buni o'zi chiqib keldi. Visual Studio Code. Shunga kirib olamiz. Hop, mana Visual Studio Code ochildi. Hop, ikkinchi narsa bizda ko'chirishimiz kerak bo'lgan narsa Node.js bo'ladi. Node.js hozircha ishlatmaymiz, lekin keyinchalik kerak bo'ladi. Bizda packagelar o'rnatishga, shuning uchun Node.js download deb buni ham ko'chirib qo'yamiz. Kirganimizda mana o'zi operatsion sistemani so'raydi. Biz Windows operatsion sistemasidamiz, shuning uchun Windows bosamiz. Ba'zilarda Mac bo'lishi mumkin. Hop, bosganimizdan keyin bizga mana ko'chirishni boshlaydi. Menga kerak emas, o'sha ko'chirilgan. Bu ham ko'chirib bo'lgandan keyin ustiga 2 marta bosasizlar va next bosib, oxirida installni bosib olsanglar yetadi. Hop. Endi Node.js o'rnatildi. Hop, Visual Studioni ochib olamiz kodini. Endi o'zimizga kerakli bir qancha bizda pluginlar mavjud. Misol uchun sizlarda rangi sal boshqacharoq bo'lishi mumkin, qop-qora bo'lishi mumkin. Misol uchun o'shalarni qanaqa qilib o'zgartirishni ko'rsatib ketaman. Buning uchun mana bizda 4 ta bo'limimiz bor. Men 4-chi sizlarda 4 ta bo'lishi kerak adashmasam, yo 5 ta bo'ladimi? Hop, bizda mana hamma bo'limga tushamiz. Mana poisk bo'limi bor, search extension. Biz o'zimizga kerakli extension, ya'ni kengaytmalarni o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi. Hop, men ishlatadigan tema, ya'ni bizda ko'radigan bo'lsak, ranglari boshqacha bo'ladi. Bizda mana bu yerda Atom Dark Theme ishlataman. Bu yerga Atom deb yozsanglar, poiskka sizlarda chiqib keladi. Va ustiga bosasizlar, mana bu yerda install knopkasi bo'ladi. Ustiga bosasizlar, o'rnatib olasizlar. Hop, ruscha o'zingizlarga ruschani o'rnatib olmanglar, inglizchaga o'rganinglar, chunki dasturlashda deyarli hamma narsa ingliz tilida.
Hop, keyingi kerakli bo'ladigan narsa bizga break spare colorized. Misol uchun bu ham rang uchun kodlarimizning rangi sal boshqacharoq bo'lib qolishi mumkin. Misol uchun shuni hisobiga mana buni o'rnatib olsanglar bir xil bo'ladi. Agar buni o'rnatmasanglar ham o'zingizlarga bog'liq. Xohlasanglar o'rnatinglar, xohlasanglar o'rnatmanglar. Hop, keyingi narsa live server. Buni juda ham ko'p ishlatamiz. Buni o'rnatib qo'yganinglar yaxshi. Hop, buni o'rnatishimizni nimagaligini keyinroq bilib olamiz. Hop, buni ham o'rnatib qo'yamiz. Live serverda poistga beramiz. Chiqib keladi. Men o'sha hammasini o'rnatib qo'yganman, shuning uchun menda install so'ramayapti. Keyingisi bizda ikonkalar ham mavjud. Misol uchun mana bu yerda ikonka, ba'zi ikonkalar boshqacharoq bo'lishi mumkin. Ana shuning uchun mana shuni o'rnatib olsanglar bir xil bo'ladi. Keyingi narsa kodimizni format qilish uchun ishlatiladigan printer code editor. Hop, buni ham o'rnatib qo'ysanglar, o'zingizlarga juda ham yaxshi bo'ladi. Mana bu yoqqa printer deb yozsanglar, o'rnatib olasizlar. Ana endi biz mana bu bo'limga o'tib olamiz. Mana bu yerda open folder deyapti. Biz papka och degani. Biz ekrandan bitta papka ochib olamiz. Papkamizning nomiga Javascript basic deyman. Hop, endi bu papkamizni to'g'ridan-to'g'ri Visual Studio Code'iga drag and drop qilsak bo'ladi. Ya'ni olib turib, shundoq ustiga olib borib turib, mana ochilgandan keyin mana bu oq bo'ladi. Oq bo'lganda shunda tashlab yuborsak, o'zi ochib beradi. Bu birinchi yo'li. Ikkinchi yo'li mana bu yerda fayl bo'limi bor. Faylda open folder turibdi. Open folderni bosib turib, рабочий stolda ochiladi. Menda desktop, inglizcha desktop bo'ladi. Faylni, papkani tanlab turib, select folder bosib yuboriladi. Hop, esingizda bo'lsa JavaScript mustaqil ravishda ishlamaydi dedim, script til bo'lgani uchun HTML yordamida ishlaydi. Hop, kelinglar, shuning uchun birinchi navbatda HTML fayl ochib olamiz. Fayl ochishimiz uchun bizda mana bu yoqqa keladigan bo'lsam, ikkita plus belgisi paydo bo'ladi. Birinchisi bizda fayl ochadi, ikkinchisi bizda papka ochadi. Bizda fayl ochishimiz kerak, shuning uchun birinchisini bosaman. Bosganimda mana bu yerda yozuv yozadigan joy chiqdi bizda. Bunga bizda title yozamiz. Xohlagan narsalarni yozsanglar bo'ladi. Ya'ni title nom degani, misol uchun index dedim. Nuqtadan keyin formatiga HTML deb yozib qo'yamiz. Ya'ni extensioni HTML bo'lishi shart. Hop, HTML fayl ochib olamiz. Hop, HTML ni hozir o'rgatmayman. HTML bu JavaScript asoslari kursidan tashqari kurs hisoblanadi. Shuning uchun hozircha HTML ni bilishimiz shart emas. Shunda yozib ketaveramiz. JavaScript bo'lib qo'ysa yetadi. Front-end developerlar uchun bu HTML ni bilishi shart lekin. Biz backend uchun ham, front-end uchun ham, umumiy mobile uchun ham umumiy qilib o'rganib ketamiz. Shuning uchun bizga hozircha HTML shart emas. Hop, shift bilan birni bosadigan bo'lsak, bizga undowni chiqarib beradi. Undowni chiqqanidan keyin biz mana bu yerda buni mana bunaqa ikonka paydo bo'ladi. Ikonka paydo bo'lgandan keyin enter bossak bizga hop, HTML qolipini chiqarib beradi. Kelinglar, mana HTML ni ham ulab oldik. Misol uchun tag yozib ko'raman. H1 deb enter bossanglar, yana qaytaraman. H1 deb yozasizlar, enter bosasizlar. Ichiga misol uchun salom hammaga deyman. Keyin buni saqlanib qilaman. Saqlanib qilish uchun Ctrl S tugmasini yoki fayl bosib turib, mana bu yerda save tugmasini bosamiz. Mana o'zi qisqartmasini ko'rsatib qo'yibdi. Shuni bosganimizdan keyin saqlanib bo'ladi. Boya esingizda bo'lsa, mana bu 4-bo'limda live server o'rnatib olgan edim. Live server qulay tomoni shuki, mishkani o'ng tarafini bosib open live server desam, menda to'g'ridan-to'g'ri brauzerda ochib berdi. Hop, bugungi kurs darsimiz shundan iborat edi.